test ko'rish bo'yinda startini beramiz. Demak, assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Rustam Ali. Yana yangi videorolikimda ko'rishtirganimdan bog'oyatda xursandman. Demak, like'larni yetkizib bosib yuborasizlar va podpisasiyani ham qo'yasizlar. Bo'ldi. Shu bilan chotki sochni bo'ladi. Hozir do'stlar, blogger uchun blogger bo'lmoqchi bo'lgan do'stlarimiz uchun ham eng kerakli narsa bu mikrofon. Keyin bitta abisin telefon ham bo'laveradi. Kamera bo'lishi shart emas. Asosiy mikrofon kerak bo'ladi, akajonlarim va bojonlarim, ya'ni blogger, yosh blogerlar uchun maslahatim. Va biz naqanesda o'sha katta blogerlarda ko'rgan edalar qistirib oladi, uchun boylar mikrofoni. O'sha boylar mikrofoni naqanesda bizga bugun ukamiz sovg'a qildi. Bering endi sovg'ani. Sovg'ani ham yomon berish qiyinda. Mana ukamiz bizga sovg'a qilgan ukamizning Instagramini qo'yib qo'yaman akajonlar. Kelib bitta Rustam Alidan salom deb qo'ysalar bo'ldi. Ushbu mikrofonni bizga sovg'a qildi. Demak, Bobi, sizga спасибо. Abuna ochishingiz kerak. Mana Novi. Сколько стоит это? 20 000 рублей. 20 000 рублей микрофон Рустам Алида. Во. Bobi, тебе огромное спасибо. Demak, do'stlar, biz boshlaymiz. Demak, do'stlar, mikrofonda ochyapmiz. Xullas qolam, mana shu mikrofon, mana bu bitta rasib ochilmagan. Ruchka bilan ochamiz, naqanesda. Qarayla do'stlar. Ajoyib. Magnitni ekan. Mikrofon. Dizaynerga gap bo'lishi mumkin emas. Qarayla, sovg'a qilgan odam cheki bilan ham qo'yib qo'yibdi. 200 ming rubl, 20 ming, ya'ni 20 ming rubl ekan. Yangi qilich. Ikkita klichka mana do'stlar. Bitta olamiz. Bor, chikeylar asarlarim. Bu kamerada telefonga qo'llab qo'yiladi. Qaltasi ham zo'r ekan. Yaxki zo'r toza material. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Ikkita pitlichli mikrofon, ham bunga mikrofon susaz bo'ladi, lekin susmasangiz ham bo'laveradi. Va eng glamni zaps yozadigan eng glamni kablasi kameraga telefonga bir xatni beradigan va telefonga bir joyga qistirib olsangiz ham bo'laveradi deb syomka qilsangiz ham bo'laveradi. Emalar haydaveradi. Mana shu nimalar ko'ryapsizlar. Mana shu 1 2 3 4 to'rttaligi, bitta bitta ikkita uchtalik. Ikkita qora chiziq, bitta ikkita uchta qora chiziq bor. Yo ikkita qora chiziq, yo uchta qora chiziq. Bu bittasi telefonga, bittasi kameraga. Uchta zaryadnik, bu uchala zaryadnik mana bu uchovga ekan. Просто то no tarafi kallachasi yo'q ekan. 20 mingda sotyapsizlar. Bitta kallacha qo'shib qo'yinglar. Mayli, bizga bu tekinga keldi-yu. Demak, hoppa, mikrofon. Mikrofon, agar nesli ushdi, bunga bunday mikrofonni suqyapti, buni bemalol cho'ntakka solib qo'ysangiz bo'laveradi. Hoppa, shuni ochdik. Endi do'stlar, ovozini bir trailerga qilaylikchi. Xo'sh keldim do'stlar, mana bilib oldik. Qaysi kabel pa telefon, qaysi kabel pa kamera. Mana fignachani bunday ugul bo'lib turibdi, premoga. Prema telefon teshigiga kirib ketar ekan. Xullas qaram do'stlar, ovozimiz mana shu farqini bilyapsizlar. Mana endi biz ham mana boyvachcha blogerlarga o'xshaydigan vitamiz. Oxirda nasib deyman. Agar bitta ko'rib turgan bo'lsangiz, hasaddan bitta dislayk bosing. Bosing bitta dislayk. Mikrofonimizga yo'lchidik. Oldingi mikrofonimiz qanday edi? Mana oldingi mikrofonimiz bizda mana bu antinachalari bilan nimada turardi. Buni ham ancha ishlatdi. Shu paytgacha qancha videorolik qilgan bo'lsak, mana shu mikrofonda ishlatdik va endi qaranglar. Farqni qaranglar. Endi bag'iga kachitva kuchayadigan umiddamiz. Ha, demak do'stlar, bugungi videorolikimiz shundan iborat edi. Mana shu ham bitta vlog video, hayotimizda bitta ozginagina o'zgarish bo'ldi. Shuni sizlar bilan baham ko'rishga qaror qildik. Va albatta bizning endi mana ko'pchilik qana kanta ishlatasiz, qana nima qilasiz dedi mana. Mana shu kompyuter hech qancha nima kelmagan, Avitodan olingan. 30 ming 35 ming rubl atrofida pul ketgan. Bu kompyuter opshi 45 ming rublga monitor bilan tushgan. Mana bunaqa klaviaturalari bilan. Yonadigan klaviatura, bu klaviaturasi yana bitta klaviaturasi bor. Bu montaj yo'rimizda kompyuteri. Bitta mana printer oldik, biletlar pijat qilgani. Bu ham yaxshi printer degan umiddamiz. Hali ishlatganimiz yo'q. Undan oldingi printerimiz bor edi.
Demak, mana shu printerda endi bu muhrni Nasriddinov olib kelgan buni. Xullas, nima qilamiz do'stlar? Bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qani bo'lmasa, go!